Otajonimizga telefon qilib pul so'rab ko'ramiz. Chaqiryapti. Omad. Unda ukamizga qilib ko'ramiz, a? Adam qo'ydilar. Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom, to'pi popilarim. Yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukur. Xudoga shukur. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat, ishga borib keldilaringmi? Ha, Telefon qilgan ekansizlar, ko'tara olmadim. Yaxshi, bitta narsa so'ramoqchi edik. Ada, ozgina 900 ming dollarcha atrofida bizga pul kerak bo'lib qolgandi. Mabodo iloji bo'lsa. Bor ilojisi, muammosi yo'q. Yarim soat, bir soatlarda tashlab yuborsam bo'ladimi? Ha, bemalol, shoshilinch emas. Bo'ldi, tashlab yuboramiz. Sizlardan nima so'rasalaring qizg'anmayman-ku, qizim. Rahmat, ada. Boringizga shukur. Sabrlaring, ehtiyot qillaring o'zlaringni. Xo'p, ada, sizni yaxshi ko'ramiz, yaxshi ko'ramiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizlarni yaxshi ko'raman, qizlarim. Bizayam. Dunyodagi eng zo'r otasiz. Rahmat.